Bugun 26 mart. Anvarjon do'stim bilan Toshkentga qarab yo'lga chiqdik. Bo'ston rayonini, oldingi Bo'z rayonini Lesxozida to'xtab, nonushta qilib olaylik deb to'xtadik. Oldin ham bir to'xtagan edim. To'xtagan edik bu paytlar. Anvarjon o'tiribdi. Lesxoz juda zo'r joyda bu yer. O'rmon, o'rmon. Andijon viloyatini o'rmonchilik nimasi desak ham bo'ladi. Shu yerdagi bir kirishdagi o'ng qo'ldagi birinchi oshxona. Juda chiroyli. Xonalar alohida alohida xonalari. Yozda rosa salqin bo'ladi. Odam ko'p to'xtaydi bu yerda. Ovqatlari ham yaxshi. Reklama qilyapti demanglar, oldin kelganmanda ko'rganman. Ha? Anvarjon do'stim choyni qaytarib o'tiribdi. Ko'k choymi? Ko'k choy, ko'k choy, keling. Mana qatolar, Oh, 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 oh. qalampirlar. Qalampirdan ko'proq aytmasdilar o'zida. Qalampirlar lazzat ko'p keladi mana. Nonlar. Yaxshi. Masalan, kelaman bir bo'lsa. Hozir, Olib kel. hozir. Olib kel. Ha. Olib kelaversin. 8:20da Qo'qon Patirga keldik. To'xtab suv ichib olaylik deb. 1 soat 20 minut biz 7da chiqqan edik. Lesxozdan nonushtani qilib mana Qo'qon Patirdamiz. Perevalda ketyapmiz mana. Perevalga postdan o'tdik, ya, Naves post deb qo'yadi. O'tib Perevalga rost mana ilashyapmiz. Chiqib ketyapmiz eng cho'qqisiga. Tunnelga yetib bordik. Yaxshi ham Anvarjonni olganim. Zerikmasdan gaplashib ketyapmiz. Bu ham gapi tugamaydigan odam. O, cho'qqini qaranglar, qorni qaranglar, qorni. Qor bor ekan Perevalda. Камера на 80, 600 метров. Gapirib keting endi. Kelinglar sayohatga. Izoh berib keting, yo'llarga Mana. izoh berib keting. Oshxonalarni gapiring. Tunnelga Mana shu kelyapmiz. to'xtagan o'tkazib aytdim sizga, mana xuddi mana shu yerda suv oqib turibdi mana. Asr oshxonasi mana. Va, o'zgarishlar zo'r bo'lib ketibdi, ha. O, qarang, o tepadagi dam olish joylari qilibdi, qarang, специально. Qarang. O tepadagi dam olish joylarini qarang. Oh, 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 oh. Ha, oshna og'aynilar bilan kelib Камер нет. maza qilib dam olib ketadigan joy ekanda. Yozda bir kelamiz, ha, xudo Xudo xohlasa. xohlasa kelamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa kelamiz. Juda zo'r bo'lib ketibdi, juda chiroyli bo'lib ketgan mana. 500 метров. Qo'shimcha va chap qo'lda tepada, chap qo'l tepadagi u dam oladigan yerlar qarang. Va, boplabda, qarang, uni qarang. Ha, qarang. 4 kishi, 4 kishi kelib dam oladigan joylar. Ha, zo'r ekan. Bir komplekt. Og'aynilar bilan kelsangiz juda maza qilasiz. Juda, Salqin. juda. Havoni tozaligini qarang. Oh, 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 oh. Shunday Nafas olib, nafas olib to'ymaysiz. Ozgina ochib qo'ymaysizmi? Qayerdan kiryapti havo? Камер нет. Ochib qo'ying. Ana. Ah. To'yib to'yib nafas olingda endi mana перевал ni havosi. Endi mana qarang, haqiqatda havoni yengilligini qarang. To'ymaysizda. Yumshoq. Камера. Top toza havo. 600 метров. O'rnamadi, qarang. Evet. Bir havo sovuqchi ancha kech kelganmiz. Камер нет. Shu yerlarga ham kamera qo'yib yuborganda, bu tog'ni usti bo'lsa, mashina o'zi zo'rg'a 50-60 ketayotgan bo'lsa, qayerga qo'yishdi bilmay, shu yerlarga ham qo'yib yuborganda. Ajoyibda. Avaz oxun nima degan edi? Mana qo'y go'shti shashlik. Qani? Ha, mana umi? Ha. Shu yerdami qo'y go'shti? Ha, Vau. qarang. Qachta kiramiz bo'lmasam xudo xohlasa. Echkini qatiqlari bor. Oh, oh, oh. Oh. Oh, oh. Echkinikimi yo Echkiniki. molnikini echki echki deb sotilmaydimi Ya, hech qilib? echkiniki. Tabiiy, tabiiy. Камера на 80. 300 метров. Перевал, перевал da boshqacha. Atmosfera boshqachada qarang. Juda bir maza qilaveradi. Камер нет. Mana endi ko'rindingiz endi, gapiring endi. Mana. Tog'dagi qorlarni qarang. Oh, oh, oh. Karvon degan oshxona bor ekan. Bilib qo'ygan yaxshida. Ha, u qo'ldan karvon choyxonasi, Oshxona. Oshxonasi. Dam olish zona ham bor mana. Karvon. Juda boplab. Juda zo'r. Juda boplab. 4 kishilik, 10 kishilik, 20 kishilik xonalari bor ekan. Juda zo'r, ajoyib. Yozda yerda o'chib bo'lsa kerak, Yo'q. joy ham tegmasa kerak. Vaqt joy tegmaydi bu yerlarda. Bir hafta, bir hafta oldin kelib заказ qilishingiz kerak. O tog' Qarang, bu tomon, Ha, qarang. shuni qarang. Mana Mashlar hammasi yangi bo'lgan. qarang, Shvetsariyaga boraman deyapsiz. Mana Shvetsariya, qarang. Shu yerda o'zi Shvetsariya ekan. Ha, mana. Vau! Qarang, shuncha o'zgarish bo'libdi. Men kelmaganda, bu nimalarni qarab qo'ying. Osh markazi. Qarang. Hasan ota oshxonasi ekan. Hasanboy ota oshxonasi. Мобильная Yonida choyxonasi засада. Ham bor. 50 метров. Камер нет. Soyni bo'yida joylari bor. Joylari bor, choylari bor. Issiq ovqatlari bor. Oh, oh. Oh, oh. На 70. 400 метров. Mana tunnelga yaqinlashyapmiz. Qarang, mashakka ham cheka anaqa qo'yib qo'ygan. Undan tez ketadigan dedi. Ha, undan tez yurolmaymiz o'zi. O qorlarni qarang. Vau! Allohga shukr. Камер нет.